Jahonning yirik smartfonlar qurultoyi Mobile World Congress koronavirus tufayli bekor qilindi. Barselona mezbonlik qilayotgan bu tadbirga shu oyning so'ngida 100 ming inson, jumladan 6 mingga yaqin xitoylik kelishi kutilayotgan edi. Biroq Facebook, Amazon va Nokia dohil qator ishtirokchilarining ayrimlari koronavirusni ro'kach qilib, tadbirda qatnashishdan bosh tortdilar. Samsung o'zining Galaxy S20 va Z Flip smartfonlarini ommaga namoyish etdi. S20 ning uchala modeli ham 5G tarmog'ini qo'llagan bir vaqtda eng qimmat modelning kamerasi tasvirni 100 barobarga yaqinlashtirish imkoniga ega. Z Flip ning esa ekranini bukish mumkin. Qo'rqmang, u sinib ketmaydi. Videolar makoni bo'lgan TikTok mana bunday videolarni qo'yishni xush ko'ruvchi yoshlar orasida juda ham mashhur. Biroq ba'zi transgender foydalanuvchilar postlari o'chirib tashlangani ortidan senzuradan shikoyat qilmoqda. TikTok esa ayrim postlar tarmoq yo'riqnomasiga zid bo'lgani uchun o'chirilganini aytadi. Mana bu robot esa uy ishlarida yordam bera oladi va pianinoda yurakni sel qiladigan musiqa ham chalib berishi mumkin. Koreya mashinasozlik va materiallar instituti tomonidan ishlab chiqilgan qo'l o'z vazniga qaraganda dunyodagi eng kuchli changalga egadir. Bir vaqtning o'zida esa qo'ldagi barmoqlar soni atigi 4 ta.